Mazi vatandaşlar, mana avtobusimiz chiqib ketdi. Xudo xolasa Toshkentdan Moskvaga. Mana 396 avtobusimiz reyslari chiqib ketdi. Xudo xolasa telefon qilib murojaat qilib kelaverasiz. Ismim Jobir mana. Toshkentdan Moskvaga, Rossiyaning katta-katta shaharlariga mana shunda chiroyli avtobuslarda ketasizlar. Ismim Jobir. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib ketaverasizlar, mana. Avtobusimiz hafta vokzaldan chiqib ketmoqda. Reyslarimiz har dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari yuradi. Telefon qilib kelaverasizlar bu yerdagilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana navbatdagi reysimiz Toshkentdan Moskvaga chiqib ketmoqda. Mana posadkamiz boshlandi. Mana o'rtog'im. Mana chiroyli avtobuslarda ketasizlar. Telefon qilingmi? Ketaverasizlar. Mana. Odamlar o'z yuklarini joylashib bo'lishdi. Ha, o'zi boshlashdi. Hozir ichki salonlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bog'lab o'rasiz o'rtog'lar. Mana. Mana bu chiroyli avtobuslarda ketlar. Adashmay o'tiramiz. O'zbekistonning nomeri bor. Mana O'zbekiston nomeridan. Bog'ni kelaverasiz o'rtog'lar mana. Olamlar bizga. Asosda meni joylariga joylashmoqchi. Bagajlinglari ham ochiq. Mana ketadi nasib bo'lsa.